Davom etamiz, davom etamiz. Bugungi adresimizga ham mebelimizni olib kelib oldik. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz 100% laminatdan ishlatilgan. Divan, tumba, shkaf, tremo. Qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Material 100% laminat, yon, oldi, fasad hammasi laminatdan. Rossiyskiy laminatdan ishlatilgan. Rangida tanlov bor. Mana bu tomon kiyim ilish uchun ikkiga bo'lingan, mayda razmeri kaltaroq kiyimlar uchun. Narigi chetki qismi uzunroq kiyimlar uchun. O'rta qismi polka qilib ishlab berdik. Mana bu o'rta qismi polka. Klient xohishiga qarab yana o'zgartirish mumkin ichki holatini. Ichki holatini klient xohishiga qarab, nafaqat ichki, balki mebelning razmerini ham kimdir 3 metr xohlaydi, kimdir 3,5, 4 metr, farqi yo'q. Razmeriga qarab qilib bera olamiz bemalol. Endi tremosiga keladigan bo'lsak, tremosi 1.40 razmeri. Balandligi 1.80. 3 ta mana bunday polkasi. Ichki holati. Ichi ham polkachalik qilingan. Bu hozirgi rolik, bu vakuum emas, oddiy rolik. Xohlovchilar uchun vakuum ham qilib beraveramiz buni. Pulida ozroq разница si bo'ladi faqat. Mana bu yerda bir секретный joychasi bor. Ichida polkalari bor variantda. Endi divanimizga keladigan bo'lsak, 210 ga 1.70 matras razmer, xohlovchilar uchun matras puliga 700-800 ming so'm qo'shiladi. Faqat rangida yoqmagan xohlovchilar mana bunisi, mana bu bosh tomoni yoqmasligi mumkin. Rangida tanlov bor. Klient xohishiga qarab rangini ham o'zgartirib bera olamiz. Bizni adres Jizzax shaharining o'zi, ishlab chiqaruvchi to'g'ridan to'g'ri sex orqali. Biz bilan bog'lanish uchun 95 226 04 04 hamda shu raqamning o'ziga Telegram orqali bog'lanib zakaz berishingiz mumkin. 2 yo 3 kun ichida uyingizga olib borib o'rnatib beramiz. Rangida tanlovlar bor. 150 kilometrgacha mebelimiz aytilgan narxda, dostavkasi tekin ichida. Qolgan kilometrlarga pulida sal ozroq qo'shiladi. 95 226 04 04 zakaz uchun biz bilan bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin.